Surxondaryoga mana sizlarga to'qima stol, stul taklif qilamiz. Birinchi xil оптом narx, bitta telefon bilan hal bo'ladi. Narx 1 soat, yarim soat yetkazib beramiz. Oldindan hech qanaqa to'lov yo'q. Olib boramiz, ko'rasiz, yoqsa olib qolasiz, bo'ldi mana. Ranglari bor, mana qaymoq bor, mana микс bor, mana серый bor, mana jigar bor, tagidagisi mana мокрый. Shunday. Mana o'zimiz ishlab chiqaramiz, birinchi qo'l. Manzil Sho'rchida. Оптом narx. Доставка bepul. Nasib, Xudo xohlasa, 1 soatga hamma yetkazib beramiz. Surxondaryo любой joyga: Denov, Uzun, Sariosiyo, Oltinsoy, Sherobod, Boysun, Angor, Termiz, Jarqo'rg'on, Surxon, Bandixon, любой joyga yetkazib beramiz. Telefon nomerimni yo'qotib qo'ymaslik uchun bizni Instagram sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Surxondaryo stol stol, Sho'rchi stol stolga obuna bo'lib qo'ysangiz, bitta laykingiz bilan bu videomizni ko'pchilikka ulashasiz. Rahmat sizlarga. Salomat bo'lingizlar.